Assalomu alaykum. Zebun soppa nimaga bunaqa holatda turibdilar deb o'ylayotgandirsiz. Psixiatr, psixoterapevt Zebun Ahmedovaman va bugun sizlarga spidofobiya haqida aytib bermoqchiman. Spidofobiya, ya'ni spid kasalligi bo'lib qolishdan qo'rqish. Covidofobiya ham bo'ldi. Ammo bugun spidofobiya haqida. Bu ipoxondrik buzilishlarni tarkibiga kiradigan nevrotik buzilish deb atalib, inson mana shu qondan. Mana qarang. Mana shu planshetga bir tomchi qon oqdi. Qachon bu spidga aylanadi? Qachon spidi bor odam boshqaga xavf tug'diradi? Qachon bu real xavf? Qachon esa bu miyadagi qo'rqinch? Bizning qo'limizdagi mana shu spirt va paxta bizning miyamizning ichidagi qo'rquvlarni, qo'rquv degan mikroblarni, qo'rquv degan o'sha miyamizda joylashib qolgan programmani mana shunday qilib artib tashlay oladimi, yo'qmi? Spidofobiya juda ham og'ir fobiya hisoblanadi. Spidofobiya nevrotik buzilishlar tarkibiga kirib, ipoxondriyani, ya'ni menda kasal bo'lib qolmadimi, bir joyim kasal emasmi, oshqozonim kasal emasmi, rak bo'lib qolmadimmi, meni bir joyimda bir qanaqadir bir yurak kasalliklari yoki qanday diabet yoki saxr bo'lib qolmadimmi degan yopishqoq fikrlarni tarkibiga kiruvchi spidofobiya juda ham og'irroq fobiyani bir turi hisoblanadi. Bular tinimsiz qo'liga pul tushdi deguncha yugurib borib, analiz topshirib, spidga tekshiraverib, bolalarni tekshiraverib, biron joyda agar qo'lida yoki biron joyda tirishish yoki qon chiqish paydo bo'lgan bo'lsa va o'sha narsa qachondir bir joyga tomgan qon yoki pulda qolib ketgan qonni izi yoki kimdir gapirgan ana shu men bugun qandaydir bir qonni ko'rdim, qanaqadir bir holatni ko'rdim deganda butun joni jahoni, butun qalbi, butun shuuri va hissiyotlari bilan spiddan qo'rqish, o'zida spid qidirish degan fobik holatdir. Juda ham og'ir holat, yengil emas. Endi qo'rquv boshlanadi, endi panika boshlanadi. Kechasi uyqusiz tunlar boshlanadi. Turmush o'rtog'i bilan jinsiy hayotdan, farzandlari bilan muloqotdan, bir narsani ushaganda perchatka ushab, go'yoki bolalariga o'tib qolmasligi kerak bo'lgan spid haqida o'ylaveradi. Aytaylik, qachondir mana shu joyda bir bonka yopilayotganda bonka sinib ketdi, kimdir qo'lidan qon chiqdi. 10 kun o'tgandan keyin o'sha joyda qo'lingiz nimagadir qattiq tegib ketdi. Tilingan yo'q, shilingan yo'q, shasa bo'lgan yo'q. Ammo o'sha inson o'ylashni boshlaydi. 3 kun oldi. Banka sinib ketganida, mana shu joyda qo'shnimni qo'lidan qon tomganida, mana shu joyda artib olganimda, mana shu lattani nima ushadi menga yuqtdi deb o'ylaydi. Vaholanki, spidni, VIH infeksiyasini organizmga kirish yo'llari, organizmga yuqish yo'llari aniq mavjud. Ya'ni bu ishlatilgan shpris bo'lishi mumkin. Kimdir qoni bo'lishi mumkin. So'lakdan ochiq terini joyiga svejiy qon, ya'ni hozir qon tegishi orqali yuqishi mumkin va bir qancha yuqish yo'llari real bo'lishi kerak. Ba'zan jinsiy hayot ham bunga sabab bo'ladi. Ammo hech qanaqa o'zgarish bo'lmasa ham, hech qanaqa bunaqa xavfli holatlarga kirmasa ham, anchadan beri chi doktorga bormagan bo'lsa ham, anchadan beri ukol olganda o'zi qo'li bilan ko'rib ukol olgan bo'lsa ham, spid xavotiri inson tark etmaydi. Nima qilish kerak? Bu miyadagi mana shu spid haqidagi fikrlarni qanaqa qilib yuvib tashlasa bo'ladi? Qanaqa qilib bundan qutulsa bo'ladi? Biz sizga taklif qilayotgan davo yo'llari psixoterapiya va
psixiatrik, psixotrop dorilar bilan davolash yo'llarini taklif qilamiz. İşimizga javob beramizmi? Ha, albatta. Kecha bizning qabulimizda bo'lgan bir spidofobiya duchor bo'lgan ayolning miyasidagi mana shu xavotirlarni hatto bolalarini ham bir sabab bilan yo'q, sani qoning gemoglobining qanaqa ekan, borib tekshirib kelaylik deb hatto bolalarini ham oborib spid sentrda qon tekshirishi, hatto turmush o'rtog'ini yuring bir tekshirib ko'raylik deb qonni oborib spid sentrlarda tekshirgan holatlarni guvohi bo'ldik. Hurmatli aziz suhbatdoshim, hurmatli aziz hattoki o'sha spid markazlarida ishlayotgan mutaxassislar, bilaman sizlarga oson emas. Bilaman, spidofobiya ancha og'ir ruhiy buzilish hisoblanadi. Bizga murojaat qiling va avvalo eng yaxshi niyatlar bilan siz va sizning yaqinlaringizga sog'lik tilagan holda xizmatga tayyormiz. 90-944-46-12 doktorzebinso.uz YouTube'dagi ushbu YouTube platformamızdan maslahat olishingiz mumkin. Telegramda bizga murojaat qilishingiz mumkin. Instagram tarmog'ida bizning reklamalarimizni tinglashingiz mumkin. Va albatta, ko'ningizga huzur, miyangizga esa ozodalik, qoningizga esa shifo tilaymiz.